Assalomu alaykum, mana muslima opa singillarim. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Mana yangi vlog orqali sizlar bilan yana birgamiz. Bugun biz dam olish kunini chiroyli o'tkazish uchun oilaviy aylanishga chiqdik. Hozir Blue Spring'ga ketyapmiz qizlarjonlar. Etga ko'p marta borganmiz, lekin hech qachon vlog olmagan ekanman. Demek qani ketdik qizlarjonlar, sizlarni ham Blue Spring'ga aylanib kelgandek qilib vlog olishga harakat qilaman. Mana qizlarjonlar, biz Blue Spring'ga yetib keldik. Havo biroz issiq, lekin atrof shunaqa chiroyli, osmoni chiroyliligini qaranglar. Mana qizlarjonlar, bu mashinaqa suvli aylanadigan joy. Ko'rib turganingizdek, suv rangi juda ham tiniq, osmonning rangi suvda ko'rinib turadi, ko'kimtir bo'lib, shuning uchun ham Blue Spring deb nomlanadi. Agar bu vlogim qizlarjonlar sizlarga tabiatdan ozginagina bo'lsa ham dam olib, bahra olish, zavqlanish hissini bergan bo'lsa, juda ham xursand bo'lardim. Ko'pchiligingizlar kommentariyada yozganingizdan bildimki, demak, shunaqa chiroyli joylarni ko'rib, vlogimni ko'rganda ham o'zingizlar xuddi shunaqa shopping qilib kelganda yoki aylangandek bo'ldim deb yozibsizlar. Buni eshitib ham juda ham xursand bo'ldim. Shuning uchun Blue Spring'da ham vlog olishga qaror qildim. Undan tashqari qizlarjonlar, meni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun, menga berayotgan e'tiboringiz uchun kattakon rahmat aytmoqchiman. Ko'rgan bo'lsanglar, har bittangizga erinmasdan kommentariyada javob yozib chiqyapman. Har biringizlarni yozgan kommentlaringizni o'qiyapman. Lekin javob yozishda biroz kechikayotgan bo'lishim mumkin. Sababi qizlarjonlar, sizlar menga juda ham har xil davlatlardan yozasizlar. Men sizlarga javob qaytargunimcha baribir davlatlarni bir-biriga soati to'g'ri kelmaydi, bilasizlar. Shuning uchun ham biroz kechikib javob yozayotgan bo'lishim mumkin, lekin har biringizlarni kommentariyalaringizni o'qib chiqaman va javob yozishga harakat qilaman. Juda ham shunaqa sizlardagi qalbi toza kuzatuvchilarim borligidan juda ham xursandman. Kanalimga yangi obunachilar kundan-kunga qo'shilib boryapti. Sizlarga mana o'zim haqimda Amerikadagi uyimiz degan vlogimni ko'rishingizni tavsiya qilaman. Shu vlogimda o'zim haqimda batafsil ma'lumot qoldirganman qizlarjonlar. Kanalimga yangi qo'shilgan qizlar, sizlarni ham aktivligingizga gap yo'q. Shunaqa chiroyli kommentlar yozasizlar, to'g'risi. Men bunaqa kommentlarni shunchaki tashlab ketolmayman, ayniqsa meni ota-onamlar uchun, oyjonim, adajonimgilar uchun yozayotgan kommentlaringizga shunaqa xursand bo'laman. To'g'risi, men uchun yozayotgan kommentlaringizga xursand bo'lsam, ular uchun yozayotgan kommentlaringizga men 10 barobar xursand bo'laman. Shuning uchun ko'p yozgan kommentlaringizni screenshot qilib ularga ham tashladim, rosa xursand bo'lishdi. Ularni ko'rib o'zim ham xursand bo'lib ketdim qizlarjonlar. Sababi qizlarjonlar, avvalambor Allohimga behisob shukrlar bo'lsin. Men musulmon oilasida tug'ilganim uchun, musulmon bo'lib tug'ilganim uchun onajonim va otajonimga shunaqangi katta rahmat aytaman, berishgan chiroyli tarbiyaligisi uchun va oyjonimlar, adajonimlarga ham rahmat aytaman. Menga shunaqangi kelin bo'lib tushganimdan keyin shunaqangi sog'lom muhit yaratib berishgani uchun. Bilasizlarmi qizlarjonlar, ko'pchilik yaxshi bo'lishi mumkin, lekin kelin bo'lib nima desam bo'ladi, nosog'lom muhitda o'zini beg'uborligi, fikrlashi, hamma narsasi o'zgarib ketishi mumkin. Shuning uchun men oyjon, adajonimgilardan minnatdorman, menga shunaqa sog'lom muhit yaratib, meni o'zligisini qizligisidek ko'rishgani uchun. Shuning uchun ham qizlarjonlar, ular uchun yozilgan kommentlarga meni ko'nglim tog'dek ko'tariladi va yozgan kommentlaringizdan bitta insonni kommentini tanlab oldim. Menga shunaqa yoqdi, Lola Gulyamova.
opamisiz, sinimisiz bilmadım, lekin yozgan tilaklaringiz uchun, yozgan chiroyli kommentingiz uchun sizga kattakon rahmat. Mana vlogimga ham chiqarib qo'ydim. Shunaqa gaplar qizlar ijodi. Mana Blue Springda bugun o'zi dam olish kuni, shuning uchun odam ko'p. Oilaviy sayohatga, kichkina sayohatga chiqib, mamnaqa joylarda pikniklar qilib, steaklar pishirib o'tirishadi bu. Undan tashqari kayak qilsa ham bo'ladi. Suv rangini qaranglar qizlar ijodi, shunaqa chiroyli. Undan tashqari har xil turdagi baliqlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Shundoq hozir videoda qanaqa sizlarga ko'rinmoqda bilmadim, lekin shunaqa tiniq ko'rinadi baliqlar ham. Mana qizlar ijodi, biz Blue Springga aylanib bo'ldik. Hozir chiqib ketishda azgincha dam olib o'tiruvdik. Olmaxon kelib qoldi. Bilasizlar qizlar ijodi, olmaxonlar bizda mahallamizda ham hamma yoqda yuradi. Hozir oyjonimlar pechini beryaptilar. O'shanga kelyapti Muhammad Umar o'g'lim ham shuni ko'rib olib, hozir pechini olib kelib yotibdi olmaxonga. Yana qo'rqmasdan ushlab olishga harakat qilyapti. To'g'risi, olmaxonni baribir jahlini chiqarsanglar tishlab olishi mumkin. Shunga qo'rqib itarganimiz sari battar yopishib olmaxonga ushlab olishga harakat qilib yotibdi. Bugun biz qizlar ijodi betda steak pishirib o'tira olmadik. Oilaviy sababi kun issiq, shuning uchun uje biz uyga qaytmoqchimiz, lekin uyga qaytgandan keyin hammamiz oilaviy o'tirib steak pishirib yemoqchimiz. Undan ham azgincha qisqacha videolar ko'rsatishga harakat qilaman sizlarga. Va sizlardan shuni so'rab qolardimki, qizlar ijodi, sizlarni shunaqa aktivligingiz davom etishini, shu videoyimga like bosib, comment qoldirishingizni juda ham xohlardim. Bundan tashqari qizlar ijodi, mana shu vlogimma tagiga comment qoldirayotganda albatta keyingi vloglarim nima haqida bo'lishini xohlaysizlar. Albatta hammasini yozib qoldiringlar, men sizlardan ideyalar olaman. Balki sizlarni qiziqtirayotgan narsani keyingi gal men vlog qilib chiqarishim mumkin. Mana qizlar ijodi, biz uyga keldik. Hozir havo shunaqangi yaxshi, biz hovlida hammamiz gelma-geldan tennis o'ynadik. Steklarimiz pishib qoldi. Uje oilaviy o'tirdik hammamiz chiqib hovliga. Mana bu yerda yozgi oshxonamizda adajonimlar bilan xo'jayinimlar stek pishirishyapti. Birgalikda biz bo'lsa stek bilan birgalikda yeyish uchun asparagus bilan brokkoli tayyorladik. Buni ham sizlarga tez va oson shunaqa tayyorlanadigan retseptini beraman qizlar ijodi. Bu yerda bo'lsa yengilgina salat. Mana qizlar ijodi, bugungi vlogim shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Keyingi vloglarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.